O'lsang kim yig'laydi? 37-bob. O'z vaqtingni hukmdoriga aylan. Men ko'pchilik har kuni ozgina bo'sh vaqt topish uchun hech narsani ayamasliklarini aytib og'iz ko'pirtirganlari holda o'z ixtiyorlaridagi vaqtni sira ayamasdan sovurishlarini ko'rib ajablanaman. Vaqt buyuk muvozanatchi. Bizning hammamizga bir kun-tun mobaynida 24 soat beriladi. O'zlariga buyuk hayot yarata olgan shaxslarning boshqalardan farqi shundaki, ular bu soatlarni boshqara oladilar. Aksariyat odamlar vaqtlari cheklanmagan miqdorda zaxiraga egadek, kishiga shodlik va huzur olib keladigan to'laqonli hayotga erishish uchun amalga oshirishlari lozim bo'lgan barcha ishlarga yetib ortadigandek bemalol yashashadi. Shunday qilib, orzuimizga yetishishni keyingi suramiz. Fursatimizni esa kunlarimizni to'ldiradigan mayda tirikchiliklar tashvishlariga sarflaymiz va alal oqibat yakungacha sudralib yetib kelamiz. Bu keyin afsus nadomatlarga olib keladigan umr kechirish demakdir. Yozuvchi Paul Bowles aytganidek, qachon o'lishimizni bilmaymiz. Shu sabab umr oba hayoti bitmas tuganmas quduq deb o'ylaymiz. Vaholanki, hammasi bor yo'g'i bir necha marta sodir bo'ladi. Juda kam marta. Xo'sh, bolaligingizning biron kunini necha marta eslashingiz mumkin? Hayotingizning ajralmas qismiga aylangan, o'zsiz borligingizni tasavvur ham etolmaydigan kunni. Ehtimol 4-5 marta, balki undan ham kamroq. Oy to'lishganini necha marta kuzatasiz? Nari borsa 20 martadir. Shunga qaramasdan bularning hammasi abadiy bo'lib tuyuladi. O'z vaqtingizdan maqsadga muvofiq ravishda foydalanishga jon jahdingiz bilan harakat qiling. Vaqtingiz qanchalar bebaho ekanligi doimo his qilib yashang. Hech kimga bu qimmatli zaxirangizni havoga sovurishiga yo'l qo'ymang. Vaqtni faqat eng muhim ishlarga sarflang.